Ha, Komil. Yes. Voy, dadasi, kech bo'lganda qayerqa ketyapsiz? Iringni ammasinikiga ketyapman. Komilni yerini haydab bering. AQShda balo bormi yer haydab? Ha, qor yog'maganiga Komil karam ekaman deyapti. Haydab ber yerimni deyapti. A juppa jup qilib bor, o'tir ko'zingga ilaymi o'la. Poponam, hozir kelaman. Yo, to'cha sharmanda qilma. Yer haydasang kuz hayda, kuz haydamasang 31-dekabr kuni hayda. Ye, ye. Tiptoe through the wind. Ye, ye, ye. Ya, astagfirullah. Ya, astagfirullah. We come tiptoe. Voy, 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 qo'yog'im chiqib qoladi. Voy, voy, voy. Through the tulips. Ye, ye, ye. Jon opa, mendan nima xohlaysiz? Atalam chiqib qoldi, meni qo'rqitmang. Ya qanaqa opa, xotiningiz sizga ovqat olib keldi. Ye, ko'zing o'laymi o'lgir, basharangga nima surib olding? A ertaga dugonalarim bilan o'tirishimiz bor, shunga чёрный maska qilib oldim. A bo'pti, ovqat olib kelishga olib kelsa, endi bitta ishdan ham olib kel. Bu xo'jay muzlayapti. Biz o'zbeklar replarmiz, rep bo'lmasak ham sheplarmiz. Ye! Tiptoe through the window. Opa yarim kecha sut qatorda nima qilyapti? That's where all we come tiptoe. Uka, qabriston mahallaga tashlab qo'ying, tomog'im bo'g'ilib qolgan. O'tiring xola, o'tiring. Assalomu alaykum xola. Alaykum assalom. Rushnoy tushirmabman. Bismillahirrohmanirrohim. Oh, tiptoe from the garden. Aka, tishlayman. Through the tulips with Jon opa, iltimos tushun, men yo'nalishim o'zgarib qoldi. Men boshqa taraf bilan ketadigan bo'lib qoldim. Uka, mahallamga olib borib qo'ying. Tushing opa, iltimos tushing. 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 Jon opa, meni nimaga qo'rqitaveryapsiz? Atalam chiqib qoldi. Mendan nima xohlaysiz? E befarosat, buni eshigi etagimda qisib qoldi. To'xta desa to'xtamaysan. Xullas, bitta o'rtog'im mashinada ketayotsa, orqadan nimadir tiqir tiqir qilibdida. Yo'q. Shuni orqaga qarasa, oppoq nimadir turgani ichida. Yo'q. Bolani yuragi yorilib, paq yorilib ketdi. A, qo'rqitishma, vahimani uyassanlar. Bo'pti, men ana chakalakzordan ketaman, odamni yuragini tushir, nima kerak? Qo'rqma, qo'rqma. Orqadan nimadir tiqir tiqir qilibdida. Keyin orqaga shundoq qaragan ekan. Oppoq nimadir turgan ekan. Orqaga qaraverma. Mendan ketib sen qayerlarda yuribsan? Qoching. Ziraklaringning jilosidan ko'nglim qolar soching tolisidan.